بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabga chiqqanlarning a'zolari, bugungi darsimiz sezib turganingizdek arab tilidan bo'ladi. Darsimizni o'zimiz bilgan eng mashhur hadis bilan boshlaymiz. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمك ثم أباك. رسول الله صلى الله عليه وسلم dediler. Avval onanga, keyin yana onanga va yana onanga, sonra esa otanga yaxshilik qil. Bugungi arab tilidan darsimiz zalika ko'rsatish olmoshi bo'ladi. Avvalgi darsimizda haza ko'rsatish olmoshi o'tgan edik. O'zbek tiliga bu deb tarjima qilinib, yaqindagi predmetlar uchun ishlatilishini o'rgangan edik. Bugun esa ana o'sha bu degan olmoshni anavi degan shakli, ya'ni uzoqdagi narsalarni ko'rsatish uchun mo'ljallangan shakli bilan tanishamiz. Darsning grammatik qismini boshlashdan oldin bugungi darsimizga tegishli bo'lgan yangi so'zlarni yodlab olishimiz kerak. Imamun imom, hajarun tosh, sukkarun shakar, labanun sut va o'zimizdagi va bog'lovchisiga teng man kim deb tarjima qilinadi. Bugungi darsimiz yuqorida aytganimdek zalika ko'rsatish olmoqchi, o'zbek tiliga anavi yoki ana u deb tarjima qilinadi va uzoqdagi buyumlarni, predmetlarni yoki shaxsni ko'rsatish uchun ishlatiladi. Zalika bilan hazani grammatik jihatdan yasalishi bir xil. Haza baytun bu uy edi. Bu uydir bu tarjima qilinsa, zalika baytun desak, anavi uydir bo'ladi. Faqat haza baytunda yaqindagi uy, zalika baytunda uzoqdagi uy nazarda tutiladi. Demak, gaplar tuzayotgan bo'lsak, qanday qilishimiz mumkin? Ma zalika bu nima deb so'rasak, javob berayotgan odam zalika najmun bu yo anavi yulduzdir deb javob beradi. Keyingi misollarga qaraymiz. Haza masjidun va zalika baytun bu masjid, ana u esa uy. Keyingi gapga qaraymiz. Haza hisanun va zalika himarun bu otdir, anavi esa eshakdir. A haza kalbun bu itmi? La haza qittun yo'q, bu mushukdir. Man haza va man zalika bu kim? Anavi kim? Haza mudarrisun va zalika imamun bu mudarrisdir, anavi esa imomdir. Ma zalika? Zalika sarirun. Anavi nima? Anavi kravat. Zalika bilan ushbu xuddi yuqoridagi holatlarda kabi gap tuziladi. Darak gapda zalika sarirun tarzi bu anavi kravatdir deb yozilsa, so'roqga aylantirmoqchi bo'lsak, a yuklamasini qo'yish orqali yasaymiz. A zalika sarirun tarzi anavi kravatmi deb o'zbek tiliga tarjima qilinadi. O'zbek tilida so'roq gap yotamoqchi bo'lsak, meni qo'shamiz. Arab tilida a degan fatha hamza yo'q, alif hamza fatha belgisini qo'yish orqali hosil qilamiz. A zalika sarirun anavi kravatmi deb tarjima qilinadi. Agar inkor qilmoqchi bo'lsak, avvalgi darslarimizda o'rgangan la degan so'zni qo'yamiz. La yo'q, zalika kitobun tarzida yozishimiz mumkin. Yo'q, bu kitobdir tarzida tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi darsimizning grammatikasi o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida avvalgi darsda o'rgangan so'zlarimiz va bugungi darsda o'rgangan so'zlarimiz ishtirokida zalika va haza ko'rsatish olmoshlarini darak va so'roq hamda inkor shakllariga og'zaki tarzda gap tuzish topshirig'i beriladi. Qanchalik ham yozma ham og'zaki dars qilsangiz, shuncha ko'p natijaga erishasiz. Agar
Videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonida obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.